UzNews net mustaqil internet agentligi ham O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayotiga doxil yangiliklar tarqatish maqsadida faoliyat turg'izmoqda. Agentlik bosh muharriri Galima Buxarboyevaning bildirishicha, 2011-yil davomida UzNews net agentligi mushtariylari ham asosan O'zbekiston prezidenti va uning oilasi bilan bog'liq xabarlarni eng ko'p o'qishgan. На нашем сайте UzNews.net мы тоже видим такую тенденцию, что статьи, когда мы пишем о семье Каримова, о самом президенте, об его дочерях, а также о его ближайшем окружении, как премьер-министр Шавкат Мирзияев, эти статьи вызывают самый большой интерес. Bizning saytimizda ham ayni shu tamoyil kuzatildi. Islom Karimov, uning qizlari Shavkat Mirziyoyev kabi Karimov atrofidagilar haqida yozilgan maqolalar mushtariylar o'rtasida eng ko'p qiziqish uyg'otdi. Buning sababi esa O'zbekistondagi siyosiy tuzumning o'ta yopiq va noshaffofligi bilan bog'liq. Mamlakatni boshqarayotganlar xayolida nima gap bor u, hukmdor ertaga nima qilmoqchi degan savolga javob olishning imkoni bo'lmagani bois, ularga tegishli zig'irdek bo'lsin xabar katta qiziqish uyg'otmoqda. Kichik bo'lsa-da har qanday yangilik O'zbekiston ligalarga mamlakatda hukm surayotgan asl vaziyat ustiga yopilgan maxfiylik pardasini xiyolgina ko'tarish imkonini beradi. Это огромнейший интерес, потому что дает возможность читателям хоть немножечко как бы приоткрывать занавес вот этой очень закрытой, очень жёсткой системы, которая царит в Узбекистане. Дейді UzNews нет мустақыл интернет агентлиги бош мухайрири Галима Бухарбаева. UzMetronom.com интернет нашры өзіні мустақыл газета деп тақдим етсе де, күзатучилар сайтының Узбекистан мақсус қызметлерідегі алоқыда гурухлар панахыда іш алып барышы, ана шу гурухлар таманыдан сіздірілетіген малымат үчін мин бар екенені тахмин қылышады. Ел давамда бұ виртуал газета Узбекистандагі кадр өзгарышлары юқары эшелон ішедегі зиддетке айт birinchilardan bo'lib xabar tarqatdi. 2011-yil davomida bu xabarlarning kattagina qismi o'z amaliy tasdig'ini topdi, muayyan qismi, xususan O'zbekiston favqulodda vaziyatlar vazirining ishdan olinib, qamalganiga oid xabar tasdiqlanmadi. Bugunga kelib O'zbekiston ichkarisidagi rasmiy va norasmiy guruhlar orasida anchagina mashhur bu gazeta bosh muharriri Sergey Yishkov ham Islom Karimov, uning kadrlar siyosatidagi rokirovkalari va Gulnora hamda Lola Karimovalar bilan bog'liq har qanday xabar o'z mushtariylari tomonidan chanqoqlik bilan o'qildi. Все, что связано со славным дальнейшим, все, что связано с кадровыми перестановками, все, что так или иначе связано с старшей или младшей дочерью, все, что так или иначе связано с ценами, Islom Abdug'aniyevich bilan uning kadr o'zgarishlari, Gulnora yoki Lola Karimova bilan bog'liq nimayiki xabar bo'lsa, narx-navoga oid yangilik bo'lsa, ularning bari eng ko'p o'qiladigan xabarga aylandi. Agar adashmasam, 2011-yil davomida eng ko'p o'qilgan maqola Islom Karimovning so'nggi muddati sarlavhali maqola bo'ldi, deydi UzMetronom.com internet gazetasi bosh muharriri Sergey Yishkov. Tilga olingan bu maqolada O'zbekistonda prezidentlik muddatini 7 yildan yana 5 yilga tushirishga oid Islom Karimov taklifining parlamentda ma'qullanishi munosabati bilan Karimovning boshqa prezidentlikka da'vo qilmasligi haqidagi iddao yozilgan edi. Markaziy Osiyo yangiliklar xizmatining CNews.org internet sahifasi 2007-yildan beri mintaqa davlatlari, xususan O'zbekistonga oid ijtimoiy, siyosiy va iqtisodiy axborot tarqatib kelmoqda. Saytning 2011-yil yakuniga bag'ishlab O'zbekiston bo'yicha 2011-yil yakunlari eng ko'p o'qilgan 10 maqola hisobotiga ko'ra, AQSh sobiq davlat kotibi Kandaliza Rais memuarlarining Andijon voqealariga munosabat masalasida Vashingtonda yuzaga chiqqan kelishmovchilikka oid qismiga bag'ishlangan maqola 2011-yilning eng ko'p o'qilgan birinchi xabariga aylangan. Markaziy Osiyo yangiliklar xizmati chop etgan Qirg'izistondagi etnik o'zbeklar 2-chi Putinga ovoz berdi sarlavhali maqola eng ko'p o'qilgan 2-chi, ayni paytda eng ko'p sharhlangan 1-chi maqola bo'lgan. Ayni paytda sayt Ozodlik radiosidan ko'chirib bosgan Markaziy Osiyoning qudratli ayollariga oid maqola 2011-yilda o'z mashhurligi jihatdan uchinchilikni egallagan.